gapir o'z betilda. Qizim senga gapiraman, kelin eshitdingmi? Sizga oshiradi. Taq, dogmatikni o'ylashyapti-da. Ha, oshiradi. By default, ya'ni nima deydi o'zbekchasiga default? Ya'ni boshdan qaytarib yuboring-da, mana shunda. Bu joyga kesib tashlaymiz, shuncha. Assalomu alaykum, hurmatli eshituvchilar. Uzbek Economics podkastiga yana bir bor xush kelibsiz. Biz bir qancha oylik qisqa ijodiy tanaffusdan so'ng yana qaytdik va siz bilan bugun birga men Botir Qobilov va Bekzod Hoshimov. Assalomu alaykum Bekzod, qalaysiz? Assalomu alaykum Botir aka, assalomu alaykum tinglovchilar. Yaxshiman, rahmat, qalaysiz? Men ham yaxshiman, rahmat. Siz bilan ko'p gaplashib turamiz, lekin mana shu podkastimiz doirasida anchadan bir epizodni chiqarmagandik. Sizga ham, menga ham murojaat qilib qo'shadik. Podkastimizni hali ham tirik, lekin biz biroz tanaffus olgan edik, ijodiy. Shuning uchun bugun biz navbatdagi epizodni yozishga qaror qildik. Bu mavzusi juda ham naturalni, ya'ni o'zidan o'zi kelib chiqdi. Siz har doimgidek kanalingizda post qoldirdingiz va men ham bu haqida o'ylab yurgandim va bugungi mavzuyimiz hozir juda ham taalluqli paytga to'g'ri kelyapti, green card. Ya'ni diversity visa lottery deyiladi. Shu green card haqida bugun gaplashmoqchimiz. Ya'ni katta disclaimer, unga qanaqa podavat qilish kerak haqida emas, biz именно shu green card uni raqamlari va uni iqtisodiy asoslari va uni siyosiy iqtisodiy nuqtai nazardan tushunishga harakat qilamiz bugun. Shuning uchun men birinchi Bekzod sizdan so'ramoqchiman, siz o'zingizga kanalingizda yozdingiz, chunki O'zbekistonda yiliga taxminan aytaylik 3 millionta odam green card'ga podavat qiladi, hujjatlarini topshiradi va bu mehnatga layoqatli aholini juda ham katta foizini tashkil qiladi dedingiz. Shu haqida so'ramoqchi edim. Bu haqida biz qayg'urishimiz kerakmi? Nimaga qayg'urishimiz kerak va bu raqam rostdan ham haqiqatga yaqinmi? Rahmat Botir aka. Men endi bu raqam 3 million o'sha nima deylik, rasmiy saytdan olingan, lekin u yerda siz to'g'ri aytganingizdek 3 millionta alohida hujjat topshirishlar emas, 3 millionta umumiy, demak masalan bir oiladan 2 kishi topshirsa, ikkovi ham mana shu 3 millionta ichida sanalgan. Lekin unga qaramasdan albatta masalan 18 millionta mehnatga layoqatli aholimizdan deylik shartli 1.5 milliontasi ham topshirgan bo'lsa, bu ham juda katta raqam, bu salkam 10%. Endi bu qayg'urish kerakmi degan savol ancha qiyin savol, chunki nimaga nisbatan, ya'ni agar masalan u odamlar haqida o'ylaydigan bo'lsak, yutganlari ulardan 5 mingtasi yutadi, shuning bo'yicha albatta AQShga ketib o'zining iqtisodiy ahvolini yaxshilash imkoniga ega bo'ladi. Lekin shuncha ko'p odam topishayotgani bu hamma ketmoqchi bo'lganlarning ro'yxati emas. Ya'ni ketmoqchi bo'lganlar ro'yxati 3 milliondan ancha katta. Topishmasligini, ya'ni 3 milliondan tashqari nimaga boshqalar topishmayapti degan savolga javob, menimcha bu lotereya bo'lgani uchun, bu lotereyada atigi 5 mingta, ya'ni 3 milliondan 5 mingtasi yutishi imkoni bo'lgani uchun ko'p odamlar ehtimol kam narsalarga vaqtini ketkazishmaydi va deylik kuchini, pulini ketkazgisi kelmaydi. Shuning uchun ko'pchilik topshiryapti. Agar AQShga ketish ehtimoli kattaroq bo'lsa, menimcha undan ancha ko'p odam bunda lotereyada ishtirok etgan bo'lardi. Ya'ni ketmoqchi bo'lganlar ro'yxati albatta 3 milliondan ko'proq. Ikkinchi tomondan green card'ga ham ancha nima desamki, progressiv, ko'p narsani biladigan odamlar topshiradi nisbatan, ya'ni o'rtacha jamiyatga nisbatan, chunki baribir topshirish uchun qanaqadir ham to'siqlar bor va hokazo va hokazo. Odatda migratsiya qilmoqchi bo'lgan odamlar rostdan ham ko'proq mehnat qilishga, o'zini ustida ishlashga moyilroq odamlar bo'ladi. Ya'ni ular boshqa yurtga ketib o'zini sinab ko'rmoqchi bo'lish maqsadida qilishadi va shunday odamlar jamiyat qolgan odamlarga teng bo'lmasligi mumkin. Endi shu nuqtai nazardan aytish mumkinki, albatta O'zbekistondan ko'pchilik ketmoqchi bo'lishi tabiiy. O'zbekistonda o'rtacha daromadlar juda ham past bo'lgani uchun
ko'pchilik o'zining iqtisodiy ahvolini yaxshilamoqchi bo'lishadi, o'zining farzandlarini iqtisodiy ahvolini yaxshilamoqchi bo'lishadi va shu sababdan ketmoqchi. Green Card'dan tashqari ham anaqa bor, nima deydi, migratsiya bor. Bu o'zimiz bilamiz, Rossiyaga ketmoqchi bo'lgan muhojirlar. Ya'ni umuman shu. To'g'ri, endi Green Card to'g'risida gapiramiz, bu faqat AQSh to'g'risida emas, masalan, kimdir aytishi mumkin, bu faqat bu AQSh ketayotganlar ketmoqchi bo'lganlar haqida raqam deyish mumkin, lekin buni biza umumiy umumiy aytganda O'zbekistondan ketishni xohlovchilarga taxminan proxy deb nazarga tushsa bo'ladi, chunki hech qanday masalan to'siqlar yo'q. Ya'ni bu variant to'ldirish uchun noto'g'ri, hech qanday to'siqlar yo'q deyish, chunki o'sha internet bo'lishi kerak, ingliz tilini bazaviy bilish kerak, lekin deyarli hech qanday sizdan mashaqqiyat talab qilmaydi. Endi men qiziq tarafi, o'sha siz yozganingizdan keyin men azim raqamlarga ham qarab o'tirdim, ko'rdimki, shu oxirgi yillardagi tendensiyaga qaradim, boshqa davlatlar bilan solishtirdim. Mayli, okey, bizda mehnatga layoqatli aholining 10% istalgan yilda ketishga tayyor deylik, boshqa mamlakatlarda qanday deb qaraganda, vaholanki O'zbekiston shu eng ketishni xohlagan aholisi ko'p bo'lgan, ya'ni mehnatga layoqatli aholining ketishga tayyor bo'lganlarining ulushida O'zbekiston top 6, top 5 ga kirgan, ya'ni bizdan oldinda faqat tam urushib bo'layotgan mamlakatlar Sierra Leone yoki juda ham Yevropaning eng qashoq mamlakati Moldova va hokazolar turibdi. Albatta bu o'ylantirishga majbur qiladi. Nima uchun, ya'ni nima uchun o'zbekistonliklar shunchalik ketishga tayyorlarki, ularning ketishga moyilligi urush bo'layotgan mamlakatlar yoki eng qashoq mamlakatlardan bir pog'onada turadi. Buni albatta sababi, asosiy sababi negizi bu o'sha iqtisodiyot bilan solishtirsa bo'ladi. Siz aytgandek, O'zbekistonda o'rtacha ish haqi juda ham kam va men o'ylaymanki, yana bu o'sha qandaydir ertangi kunga bo'lgan qanday ishonchni ham bir o'zida aks ettiradigan bu raqam deyman, chunki 2014-yilda 5-6% edi mehnatga layoqatli bo'lgan aholi ketishga tayyorligi, hozir 12-11%, ya'ni 2 barobar oshgani bu bizga qanaqadir ma'lumot beradimi? Ya'ni aytish qiyin, chunki internetni osonlashishi, barierlar tushishi ham bu yerda rol o'ynayapti. Ya'ni masalan, o'sha payt kamroq edi, hozir umidsizlik ko'proqmi degan savolga menimcha hozir umidsizlik sal kamroq, ko'proq emas. Lekin bunda imkoniyatlar haqida axborot ko'proq bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Va borgan sari bu ko'payib ham borish kerak. Shuning uchun aytmoqchi, masalan, kambag'allar Yevropa mamlakatlaridan borish ham, kambag'allar Yevropa mamlakatlarini daromadlari O'zbekistondan ancha balandroq. Masalan, deylik, biz Moldovada ham, masalan, Moldovaga yetib olishimizga hali borda. Lekin shunga qaramasdan Moldovada ham bizdan ham ko'p odam bormoqchi. Bu degani aytmoqchimanki, O'zbekiston rivojlanishni davom ettirsa, boradiganlar soni ko'payishi ham mumkin. Ya'ni kamayishi muqarrar emas. Bu tabiiy, menimcha bu. Ya'ni axborot tarqalishi yaxshilanadi, ya'ni internet, boshqa narsalar, odamlar bir haqida hikoyalar eshitishi shu tariqa o'ylaymanki, masalan, agar boshqa mamlakatlar, masalan, jumladan Pokiston yoki Hindiston yoki Xitoyda odamlar shunaqa green card topishmoqchi bo'lganda, ularda necha foiz topishardi? Menimcha O'zbekistondan ham ko'proq bo'lishi mumkinda. Lekin Filippin, masalan, Nigeriya topshiradimi bilmayman. Adashmasam, shu Pokiston, Hindiston, Nigeriya topshirmaydi, chunki ular уже AQShda overrepresented, ya'ni ular ular aholisi, lekin o'ylaymanki, o'shalar topshirganda ularda ham ko'p bo'ladi. Ya'ni aytmoqchiman, hozir ko'p odam topshirish umidsizlikni bildiradimi degan savolga menimcha javob yo'q-ku, lekin rivojlanish bunga kamaytiradimi deganga javobim menimcha yo'q, ya'ni ko'payishi ham mumkin. Men o'ylaymanki, yana bir narsaki, daromadlar keskin oshsa mamlakatda, u yerdan ketmoqchi bo'lganlar kamayishi mumkin va sal fragmentatsiyalashishi mumkin. Qanaqa ma'noda fragmentatsiyalash? Masalan, rivojlanayotgan mamlakatda siz o'sha distributsiyada 10 tarafda eng balandidan bo'lsangiz, siz u yerda ko'proq narsaga erishishingiz mumkin. Endi oddiy qilib aytganda, men Singapurda o'qigandim.
bir kursdoshim xolos Stanfordda MBA qildi va gaplashdik, u qaytayotgan ekan endan aziz. Nimaga qaytayotsan desam, aytadiki, endi Stanfordda MBA qilganlar aqshda 1000 ta Indoneziyada qo'lda sanasi bo'ladi. O'shanga men Indoneziya ko'proq pul topaman deydi. Ya'ni uni hayoti Indoneziyada o'sha Stanford MBA qilgandan keyin AQShdagi imkoniyatlardan ko'ra yaxshiroq deb o'zini baholayapti. Ya'ni AQShda ham masalan o'rtacha Stanford MBA bitiruvchisi ham 180 ming, 200 ming orasida pul olsa, demak Indoneziyada ham qanaqadir uni hisob-kitobiga ko'ra o'shanaqa mablag' topish mumkin. Ya'ni nima demoqchimanki, inson kapitali juda ham baland bo'lgan odamlar rivojlanayotgan dunyoda imkoniyatlari ko'proq. Ya'ni O'zbekistonda bir qiziq bo'lishi mumkin bo'lgan narsa, agar ertaga iqtisodiy islohotlar boshlansa, inson kapitali juda ham ko'p odamlar qolishini xohlashi mumkin. Umumiy anaqa o'sgandan keyin nima deydi? Daromadlar inson kapitali ko'p bo'lmagan odamlar ko'proq topshirish mumkin va natijada ko'proq odam topshirishga xohlayotgandek ko'rinishi mumkin, lekin topshirayotganlarni inson kapital darajasi boshqacha bo'lib qolgan bo'lishi mumkin. Ya'ni biz mana shu narsaga ham qarashimiz kerak. Kim topshiryapti bu lotereyaga? Agar bu eng aqlli, eng uddaburon, eng tadbirkorlikka moyil insonlar topshirayotgan bo'lsa, albatta bu muammo. Va ularni ketishi albatta jamiyat rivojlanishini nima desam ekan, sekinlashtirish mumkin. Chunki har bitta masalan taqim qo'pol qo'yotganda 10 tadan bitta shu mehnatga loyiqli ahvoli ketmoqchi bo'lsa va siz aytganda именно shu doktorlar, injenerlar yoki katta inson kapital ega bo'lgan mutaxassislar kelayotgan bo'lsa, albatta menimcha katta zarar yetardi, chem inson kapitali относительно kichkinaroq bo'lgan aholidan. Shu muammoda, ya'ni hozir O'zbekistonda men o'ylashimcha, men qo'rquvim shuki, bu inson kapitali eng yuqori bo'lgan odamlar ketishmoqchi. Vaholanki, bizga mana shu migratsiya iqtisodiyoti ko'rsatadiki, inson kapitali yuqori bo'lgan odamlar kambag'al mamlakatda yashashsa ham, u mamlakat rivojlanayotgan bo'lsa, ketishdan o'zini tiyishadi, chunki ularning imkoniyatlari aynan o'sha kambag'al mamlakatlarda yaxshiroq. Mana bu ekspatlar tushunchasi bor-ku, masalan, nima uchun odamlar AQShdan borib, deylik, Dubayda ingliz tilini dars berishadi? Chunki Dubayda ingliz tilini dars berish AQShdan ko'ra ancha yaxshiroq yoki Malayziyada yoki Tailandda yoki boshqa joyda. Shu uchun xuddi shunaqa g'oyib bo'lish mumkin, ya'ni rivojlanmaslikning yomon tarafi shundaki, siz eng yaxshilarni tanlayapsiz bunaqa ketish xohishida. Ya'ni boy bo'lib qolsak hamma narsa yaxshi bo'ladi emas. Boy bo'lishni boshlasak, birinchidan inson kapitali yuqori odamni qolgisi keladi, bu bir. Ikki, insonlar o'z inson kapitaliga pul tikish keladi, chunki atrofdagi odamlarni ko'rishadi. Aks holda albatta bo'lmasam, xalq qanday inson o'ziga farzandlarga iqtisodiy farovonlikni tilagan holda, albatta, masalan, O'zbekiston bo'lmasa, qo'shni yoki boshqa mamlakatlarda izlaydi va siz aytgandek, ana ingliz tilida bor-ku, returns to skill yoki returns, oddiy qilib aytganda boshqa mamlakatda o'rtacha oyligi O'zbekistondagi o'rtacha oyligidan baravar bo'lsa, immigratsiya xarajatlarini olib tashlagandan so'ng albatta sizga eng nima desa bo'ladi, ratsional narsa bu albatta immigratsiya qilish. Endi savol tug'ilishi mumkin, albatta ko'p kishi buni vatanparvarlik bilan bog'lashadi, masalan ichadiki, mish-mishlarda ichadi, tipa green card o'ynayapsan, demak sen vatanparvar emas ekansan, yoki aksincha, men vatanparvarman va shuning uchun men green cardda bir marotaba ham o'ynamayman deyishadi. Shunaqa deyishadi, lekin albatta uyga borgandan keyin sekin to'ldirib qo'yishim mumkin. Men aytmoqchimanki, bu yerda vatanparvarlik menimcha eng oxirgi argumentda, menimcha, chunki iqtisodiy sharoit va iqtisodiy farovonlikni istagan inson, masalan, to есть shu masha ajratmoqchiman, vatanparvarlik va iqtisodiy sharoit, shu diapazonda qanaqa o'ylashimiz kerak, shu green card misolida? Men qanaqa o'ylayman, masalan, vatanparvarlik, masalan, boshqa
tuyg'ular kabi ancha irratsional tuyg'u deyishimiz mumkin, boshqa sevgi, mehr va boshqa narsalar kabi. Shuning uchun uni ham qanaqadir ham mavjud bir chegarasi bo'lishi mumkin-da. Masalan, hozir Afg'onistonda odamlar Afg'onistonga ketishmoqchi, ko'pi Afg'onistonni yaxshi ko'rgani uchun emas, hayoti xavf ostida bo'lgani uchun. Shuning uchun ham ularni vatanparvarlikda shubhangiz yo'q, balki ular o'zini deylik qutqarib qolishmoqchi. Xuddi shunday vatan tushunchasi ham inson o'ylab topgan bir konstruktorlardan biri va bor narsa. Ko'plar vatanni yaxshi ko'radi, masalan, jumladan men ham yaxshi ko'raman deylik. Shuning uchun vatandan ketishi qiymati mavjud. Men hayotda o'qigandim, Sovet hukumatining bir qog'ozida bir kitobdan qattiq o'qigandim. O'zbekistonliklar va tojikistonliklar o'z mamlakatidan eng ketish ehtimoli va xohishi kam insonlarni ham bir zapiska ko'rganda, ya'ni qozog'istonliklar ancha ko'proq, qirg'izistonliklar, turkmanistonliklar ancha ko'proq degan joyni ko'rdim, chunki bilsangiz, masalan, shu shimolni zabt etishda ko'p ishchilarni sovetlar olib kelgan har yerdan, aytganki, O'rta Osiyodagilar, ayniqsa o'zbeklar va tojiklarni olib ketish qiyin. Endi u yerda tushunsa bo'ladi, chunki yashash darajasidagi farq unchalik katta emas, masalan, deylik, shartli Toshkentdan shartli Sibirga ketsangiz, sizga albatta shimolda bo'lgani uchun ko'proq pul to'laydi, lekin unchalik ko'proq emas. Masalan, hozir O'zbekistondan, masalan, kishi boshiga 2000 dollarlikdan kamroq joydan kishi boshiga 50 000 dollarlik joyga kelishdi, albatta farq kattaroq. Shuning uchun kattaroq farqli joyga eng ko'chishni yomon ko'rgan o'zbekistonliklar ham ketishga tayyorlar. Lekin qanaqadir farq bo'lishi mumkin. Shuning uchun, masalan, kimdirga Toshkentda 500 dollar to'lasangiz, lekin Olmaotada 550 to'lasangiz yo'q deyish mumkin. Lekin 1.5 ming to'lasangiz balki ham deyish mumkin. Ya'ni buni qanaqadir o'zgarishi chegarasi bor. Shuning uchun o'ylaymanki, masalan, vatanparvarlikni o'zida O'zbekiston ancha ko'p foyda qilishi mumkin edi agar rivojlanganda, chunki ko'p odamlar mayli ketmaydi, lekin o'z vatanimda bo'lay degan premium mavjud. Lekin u premium unchalik katta emas. Ya'ni cheksiz katta emas. Qanaqadir ham narxda kimdir olib kelishi mumkin. Xuddi shunaqa, masalan, Amerikani sevadigan odamga ham o'zini pulidan ancha ko'proq pul to'lashga taklif qilsangiz, balki kelishi ham mumkin-da. Ya'ni narxni ketish kerak. Shuning uchun o'ylaymanki, kambag'alligimiz shu anaqada, shu tenglamada anaqa kelyapti, malol kelyapti. Ya'ni agar bizani anaqalarimiz, daromadlarimiz ko'tarilganda unchalik ko'p o'zbekistonliklar balki ketmasdi hamda. Anaqa tuxum va tovuq savol, masalan, tuxum va tovuq savol, masalan, bir xil aytish mumkinki, biz kambag'almiz haligacha, biz haligacha ham quloqmiz. Chunki ko'pchilik ketyapti. Hamma ketsa, masalan, siz aytgandek, shu yuqori inson kapitali bor insonlar ketayotgani sababli hech kim qolmayapti va bu mamlakatni kim oyoqqa ko'taradi degan tabiiy savollar tug'iladi va bu savollar albatta javobi birinchi o'rinda noo'rin mana shu to'g'risida so'ramoqchiman. Masalan, mana bularga qarshi qanday argument aytishimiz mumkin? Endi masalan, ichki kirgim kelyapti, masalan, men o'ylaymanki, bu insonni chuqur bir xususiyati shundaki, odam masalan cho'kayotganda o'zini qutqarishga harakat qiladi, birinchi bo'lib. Ya'ni jamiyatga foyda keltiradigan odam o'zi qiynalgan bo'lmasligi ham kerak-da qanaqadir ma'noda. Shuning uchun bir inson o'zini qutqarish maqsadida, o'zini sharoitini yaxshilash maqsadida chet elga ketishi yoki masalan Rossiyada muhojir bo'lib ishlashi, albatta buni masalan noto'g'ri ish qotib dishga mani tilim bormaydi. Bunaqa g'alati bir ish bo'lardi va xonimiz ham yo'q, o'sha O'zbekistondan ketganlar qo'pol qilib aytganda O'zbekistonni boqishyapti ham qanaqadir ma'noda. Albatta, mana bu yilga kamida 6 milliard rasmiy ma'lumotlarga qaraganda 5-6 milliard kam pul emas, albatta. Bu boshqa har bir hamma sanoatdan katta bo'ldi. Shuning uchun o'ylaymanki, bu albatta muhim kriteriya, ya'ni ular O'zbekistonga juda katta foyda keltirishyapti, ketgan bo'lishsa ham, ketganiga qaramasdan. Keyin men ko'p anaqa xohlardimki, masalan, ko'pchilik o'ylashadiki, albatta biz xohlaymiz O'zbekiston rivojlanishini va O'zbekiston iqtisodiyoti rivojlanishini xohlaymiz,
kamroq gapiradigan narsa bu aynan o'zbekistonliklar yaxshi yashashini xohlashimiz. Ya'ni ko'pchilik o'ylaydiki, bular bir-biriga teng narsa. Aslida unday emas. Masalan, albatta O'zbekiston rivojlanishini xohlaymiz, lekin xohlardimki biz aynan o'zbekistonliklar yaxshi yashashini xohlashimiz. Bu muhim narsadiki, chunki siz aytgandek chet elga ketgan yoki chet elda vaqtincha ketgan insonlar bu albatta o'zbekistonliklar bo'lib qoladi va ularning masalan shartli ravishda chet elda yaxshi yashashi O'zbekistondagi hayotni hech qanday kamaytirib qo'ymaydi. Ya'ni aytmoqchimanki, biz xursand bo'lishimiz kerak. Ya'ni muhojir yoki qanday shaklda ketgan bo'lishini qat'iy nazar, agar inson o'zbekistonlik inson jug'rofiyadan qat'iy nazar qayerda bo'lsa ham yaxshi yashayotgan bo'lsa, menimcha biz shuni ham bayram qilishimiz kerak deb o'ylayman, menimcha. Ha, yo, to'g'ri, albatta men qo'shilaman shunga. Lekin masalan qiziq taraf, masalan Rossiyada ko'pchilik hayron qoladi. O'zbekistonliklar juda ham qiyin, yomon holda yashadi. Rossiyada ko'rasiz, vagonchiklarda anaqa o'lib ketdi. Mana avtobusdan 50 kishi o'lib ketdi kiloni. Xullas, bir xarob ahvolda yashadi. Lekin bu aynan shuni ko'rsatadiki, shunchalik xarob bo'lish, shunchalik qiynalishga ham rozi o'sha sal ko'proq pul to'lagan uchun. Ya'ni bu ham endi xarajatda qanaqadir masalan emotsional yoki moral xarajatlar bor, lekin o'sha oilasiga yaqin bo'lishi, bolalariga yaqin bo'lib, ota-onasini davrida bolalarini atrofida bo'lmasdan turib, juda ham qiyin ahvolga borib shu ishni qilishi, demakki bu yoqdagi imkoniyatlari anchaga maysonani puliga kelgan ancha ratsional deb o'ylaymanda, va hech kim agar O'zbekistonda unga teng yoki teng emas ikki barobar kamroq bersa ham manimcha hech kim ketmasdi, endi agar ochiq aytadigan bo'lsak. Demak, shunchalik kamki imkoniyati ketishga majbur bo'lishyapti. Shu narsani ham unutmasligimiz kerakda, ya'ni chet elga ketib qiynalib ishlayotgan, nima qilasan qiynalib shuncha deyishadida, lekin nima deydi, counterfactual deydi, ya'ni teskarisini o'ylab qarasak ancha yomonroq bo'lgani uchun shunaqa qilishadi. Qiziq, endi albatta shu oddiy banal savol, nima qilish kerak bo'lmasam. Albatta biz gapiramiz, iqtisodiy sharoit yaxshilanishi kerak, o'rtacha oylik ko'tarilishi kerak. Tabiiy savol tug'iladi, qanday qilib degan savol bersam. Qanday qilib masalan aytaylik, o'sha inson kapital katta deylik, masalan inson kapital katta bo'lgan shaxslar O'zbekistonda qolishi uchun, qolish majburiy emas, ixtiyoriy ravishda qolish uchun qanday nima qilish kerak? Endi men o'ylayman, O'zbekiston iqtisodiy rivojlanishni boshlasa, bu keskin ravishda inson kapitali yuqori insonlarga katta talabni oshiradi. Ya'ni chet eldan investitsiyalar kelishni boshlaydi, O'zbekiston rivojlanishni boshlaydi. Bu demak, sizga menejerlar kerak, sizga inson kapitali yuqori odamlar kerak. Ular O'zbekistonda tegi kam bo'lgani uchun ularga talab keskin oshadi. Va bu aytilgan rivojlanayotgan mamlakatlarda ekspatlar ko'p bo'ladi. Ya'ni chet eldan hatto O'zbekistonga kelishni boshlashadi, chunki O'zbekistondagi oyliklar nihoyatda baland bo'lib ketadi. Masalan, bir xil sohalar bor, hozir o'zida O'zbekistonda nisbatan yaxshi oyliklar to'lanadi. Sababi ham shu, ya'ni aynan o'sha kasblarga dedik talab bor, yetarlicha taklif yo'q, demak ularga oliy katta bo'ladi. Masalan ingliz tili o'qituvchilari kabi oliklar, to'g'ri, hali ham Amerikadagi oliy olmaydi ingliz tili o'qituvchisi, ya'ni Amerikadan ishim kelib ingliz tili dars bermaydi, lekin deylik ketishni oldini oladigan darajada katta oylik olishlari mumkin. Shuning uchun agar bizda ertaga, yana qaytaraman, iqtisodiy rivojlanish boshlansa, iqtisodiy rivojlanish degani investitsiya degani, investitsiya degani kelajakdagi kutilmalar ko'p. Kelajakdagi kutilmalar ko'p degani hozir o'sha muhim insonlar bizga kerak bo'ladi. Va yana qaytaraman, O'zbekistonda bir xil sohalarda ekspertlarni ham olib kelishadi, masalan marketingda, boshqa narsada O'zbekistonda odam topa olmaymiz deyishadi, ya'ni gap narxda ham emas, umuman yo'q. Shu uchun o'ylaymanki, agar rivojlanish boshlasa, o'sha inson kapitali yuqori odamlar nafaqat qoladi, balki chet eldan ham kelishadi. Qo'shilaman, to'g'ri. Ya'ni O'zbekiston nafaqat o'zbekistonliklar uchun jozibali, balki xorijiy
ishchilar uchun ham jozibali bo'lishi. Menimcha qaysidir bitta epizodimizda shu to'g'risida ham gaplashgandik. O'zbekiston nafaqat mahalliy aholi uchun, balki aynan chet elliklar uchun jozibali bo'lishni boshlaganda, demak bu ko'rsatkich bo'ladi. Ya'ni o'zbekistonliklar uchun ham hayot rivojlangan ekan. Ya'ni hozir biz asosan urg'uni beramiz chet el turistlarini jalb qilish. Kelib ketadigan, hatto shu ekspatlar bo'lsa ham yollanma, vaqtincha yollanma ekspertlarga ko'proq qiziqamiz, lekin o'ylaymanki, ko'rsatkich bo'lar ediki, qancha ko'p xorijiy ishchilar O'zbekistonda doimiy yashashga kelsa, menimcha shu bitta indikator bo'lardiki, demak, sharoit mahalliy aholi uchun ham qandaydir qismda rivojlanadi degan bo'lar edik. Masalan, yuqori malakali bo'lmagan insonlar bizda ko'p bo'lgani uchun hali beri, misol uchun, yuqori malakali bo'lmagan boshqa chet elliklar uchun biz unchalik jozibali emasmiz. Masalan, filippinli uchun biz yoki Bangladeshlik yig'ishtiruvchi ayollar masalan, deylik, o'rta sharq mamlakatlarida ishlashadi. Lekin O'zbekistonda ishlashmaydi, chunki bizani oliylik ularni ko'tarmaydi-da, ularni narxini. Bizda balki qachondir oliylik baland bo'lsa, balki bizda ham deylik, oyna yushki filippindan odam olib kelamiz-da. Ya'ni albatta shu, ya'ni vatanparvarlik to'g'risida bekor aytmadim, chunki biz iqtisodiy rivojlanishimiz uchun ko'p ishlagan narsa bu odamlarda vatanparvarlik bo'lishi kerak deb aytiladi. Ha, bir qandaydir qismda qo'shilishi mumkin, lekin vatanparvarlik bu albatta raqamlarda ko'rinishi kerak. Insonda masalan qandaydir ko'rsatkichi faqat vatan, qandaydir abstrakt vatanparvarlik vasitasida noratsional tuyg'ularda emas, balki o'sha iqtisodiy va iqtisodiy sharoitda aks etadi. Ya'ni siz chet elga ketyapsiz, chunki vatanparvar emassiz emas, balki sizni uydagi sharoitingiz ikki barobar yomonroq siz kutgandan yoki chet el bilan solishtirganda masalan. Ha, 10 barobar, 20 barobar bo'lganda masalan, 2 barobar deb ham ketmasligi mumkin kimdir. Masalan, deylik, hozir 150 dollar olayotgan odam 300 dollar deb ketmasligi mumkin. Lekin juda ham katta bo'lsa, albatta. Lekin masalan 500 dollar deb ketish mumkin-da. Shuni bilmaymiz. Teskarisi ham to'g'ri lekin. Ya'ni O'zbekistonda yana qanaqadir omadi kelgan joy borki, sal oyliklar oshsa, o'sha 500 dollarlik, masalan, Moskvada 500 dollar turayotgan odam emas, O'zbekistonga kelib 350 dollarga ishlashi mumkin-da sizga. Ya'ni bu arzon mehnat resurslari bo'ladi sizda. Mana shu O'zbekistonning eng muhim nima deydi, raqobatli bir anaqasi narsasi bu shu arzon inson kapitali. Ya'ni shu inson kapitali, ya'ni inson mehnat resurslari demoqchi. Qimmat inson kapitali, arzon mehnat resurslari. Nima deydi? Shu uchun investorlik jozibador qolish mumkin. Ya'ni bizda ancha oyliklar pastda. Boshqa tomondan masalan bor aytishi, masalan, marketologlar yo'q. Bu ko'rsatmaydimi, ya'ni inson kapitali, ya'ni qandaydir masalan faoliyatlarda yetishmayotgan kadrlar, bu aksincha balki teskari. To'g'ri, mana qarang, qimmat, mana malakasi yuqori insonlar yo'q bizda, malakasi yuqori emas insonlar juda ko'p. Chunki malakasi yuqori kadrlar qimmat, masalan, siz hozir NASA sentrini qurmoqchi bo'lsangiz Toshkentda, bu sizga New Yorkdan qimmatga tushadi, chunki o'sha odamni olib kelishingiz kerak bo'ladi. Lekin tikuv sexini ochmoqchi bo'lsangiz, O'zbekistonda ochishingiz yaxshi, chunki boshqa hech qayerda bunchalik arzon to'lamaysiz tikuvchilar uchun. Masalan, shartli bu aniq emasmi, shartli. Yoki mashina ishlab chiqarish masalan. Ha, endi mashina ishlab chiqarish bilmayman, qanchalik texnologik advanced, ya'ni qanchalik injenerlik kerak bo'ladi. Masalan, ya bilganimda aytardim, O'zbekiston mashina chiqarib ko'rmagan, chiqarsa aytamiz. Ha, bu juda ham menimcha muhim. O'zbekiston hali mashina ishlab chiqarib ko'rmagan. Yig'ib ko'rgan, lekin ya'ni aytmoqchi bo'lganim, qanchalik texnologiyasi qiyinligini bilmaymiz, qanchalik ko'p sifatli inson kapital kerak. Lekin qaytaraman, kambag'al mamlakatdan shunisi borki, ular inson kapitali ularda juda qimmat. AQShdan ham qimmatda. Masalan, deylik, AQShlik professor O'zbekistonda ishlash uchun unga AQShdan ko'ra ko'proq to'lashingiz kerak, bir xil to'lash. Ikki barobar masalan. Bu degani bizda o'sha narsa, deylik, qimmat. Xuddi shunaqa, masalan, deylik, o'sha qanaqadir qiyin biotibbiy tadqiqot qilmoqchi bo'lsangiz, eng arzon odamni, menimcha, Silikon vodiysida yoki Nyu-Yorkda topasiz-da bu narsada.
lekin uy yig'ishtirmoqchi bo'lsangiz, albatta Filippinda ham arzonroq topishingiz mumkin, O'zbekistonda yoki boshqa. Shu uchun nima deydi, kambag'al mamlakatlarda boshida mana shu narsa, ya'ni mehnat resurslari nisbatan arzonligi jozibalik bo'ladi. Lekin sekin-sekin keyin inson kapitali yuqorilab ana qilish mumkin, mana jozibador bo'lish mumkin. Ko'p narsada ayniqsa aytmoqchimanki, Amerikada kadrlar arzonroq O'zbekistondan. Ya'ni ko'p texnologik nuqtai nazardan qiyin narsalar. Ya'ni O'zbekistonga olib kelgandan ko'ra masalan. Ha, shuni aytmoqchiman. Ya'ni kimdir masalan New Yorkda 1 so'm topsa, ko'p kasb egalari O'zbekistonda 1 so'mga rozi bo'lmaydi ishlashga. Shu uchun bu degani bu qimmatroq deganida, oddiy qilib aytsak. Xarajatlarni hisobga olganda ham masalan, to'g'rimi, xarajatlarni olib tashlagandan keyin masalan. Shu shunga aytaman anaqa. Va bu ko'p narsani tushuntiradi, nima uchun ko'p aqshliklar Osiyoda ishlashadi, masalan, nima uchun Yaponiyada, Koreyada ishlashadi, nima uchun Singapurda ishlashadi yoki Dubayda kabi mamlakatlarda ham oq odamlar, ya'ni AQSh, Yevropadan kelganlar ko'p. Sababi o'sha kvalifikatsiyasiga Dubayda ancha kattaroq mablag' oshadi. AQShdan ko'ra, to'g'ri. Universitetlarda ham bilasiz-ku, Botir aka, masalan, hatto aytmoqchi, AQSh ichida ham masalan, prestiji kattaroq universitetlar oyligi pastroq bo'lar ekan, xuddi shunaqa prestij pastroq universitetlar. Masalan, AQSh o'zi masalan, bizlar bitta donalar finance'dan Wharton'dan kelgan, katta ko'p pulga olib kelishgan ekan-da. Ya'ni men Wharton'da ishlayapman-ku, o'shanga bilan ko'proq to'laydi deganda. Tushunarli. Masalan, Cornell'ga, masalan, Cornell'ga kimdir chaqirishmoqchi bo'lsa, eshitganman premium bor, chunki ha, Cornell'ga premium bor. Ha, shuni aytaman, masalan, agar siz markazda yashamasangiz, masalan, New York yoki Boston'da bo'lmasangiz, Cornell yoki Wisconsin yoki bilmadim, Chicago katta markaz, Chicago to'lamasi kerak, dilik bilmadim, Michigan. Ha, ya'ni hamma odam uzoq joyda odam olib kelmasangiz, albatta ko'p to'laysiz. Masalan, yaqinda sizda ham bo'ldi, domlani Penn State olmoqchi bo'ldi ishga. Rosa katta pul taklif qildi. Penn State hamma joydan uzoq joyda joylashgan. Ancha ko'p oylik berdi, lekin masalan Wisconsin match qilmabdi. Domlan jahli chiqdi. Ya'ni u oyligini oshirish maqsadida shu ish qilgan. Wisconsinga o'tkazib ketdi. Borsa Penn State ana hammadan uzoq ekan. Xullas nechidir 100 ming dollar yilligi oylikdan voz kechib qoldi, chunki juda ham in the middle of nowhere, ya'ni hamma narsaning o'rtasida ekan. Ya'ni har doim compensating differentials bor-da, ya'ni bir narsa uchun bir narsadan yo'qotasiz-da, shu uchun masalan tabiiyki, masalan O'zbekistonga ham kimdir kelmoqchi bo'lsa, men sizga aytaman, ekspatni Amerikadan olib kelmoqchi bo'lsangiz, u Amerikada yo'qotadigan narsalarni siz compensate qilib bera olmasligingiz mumkin-da. U shu uchun pul bilan to'lash kerak-da, o'shanga masalan deylik, maktab bolalariga yoki shunga o'xshagan narsalar, to'g'ri. Va markazda bo'lmasligi, masalan, uchun o'sha mana hozir JP Morgan CEO'sini deylik, O'zbekistondagi masalan qishloq qurilish bankiga CEO qilib kelaman desangiz, rosa ko'p to'lashingiz kerak, deymizmi? Qancha ko'p bilmayman dar. Kamida bilmadim, Jamie Dimon'ni qishloq qurilish banki rahbar qilib qo'yish uchun kamida 50-60 million Yo'q, men hozir oyligini bilmayman, lekin aytmoqchiman, qanchalik ko'p unga kompensatsiya qilishingiz kerak JP Morgan'ga ketish uchun. Chunki u kelajakdagi prospektlari ham bor-da. Mana xuddi mana shunaqa narsada o'ylasangiz, O'zbekistonda yuqori malakali inson kapitali nihoyat qimmat. Chunki jozibalik bozordagi ko'rinmaydi yuqori malakali inson kapital uchun. Qiziq, qiziq, ha, albatta. Juda ham qiziq. Menimcha bu mavzuda biz juda boshqa boshidan biz qisqa gaplashishga harakat qilgandik i o'ylamanki tinglovchilarga biroz bo'lsa ham qiziq bo'ldi, chunki men o'zimga ham bu to'g'risida fikr yuritganda qiziq bo'lganda menda boshqa bu mavzu bo'yicha gaplar yo'q. Behzod, siz agar bu narsa bo'lsa, menda qo'shimcha fikr yo'q. Rahmat sizga Botir aka, ko'rishguncha sog' bo'ling. Rahmat sizga ham, rahmat tinglovchilarga, kattakon rahmat. Keyingi epizodlarda ko'rishguncha, xayr.